dostum nega holing parishon? Alamdan yuraging ezilyaptimi? Go'yoki dunyoda birgina seni omadsiz kunlaring cho'zilyaptimi? Ishingda unum yo'q, uyingda tinchlik, ro'zg'orni borligi sezilyaptimi? Bu ham yetmagandek, og'ir kuningda eng yaqin do'stlaring yuz bo'ryaptimi? Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, ko'p uchrar yo'lingda yaxshi-yu yomon ham. İstesang topilar har mushkulga iloj, gardonlasang botmas zamon ham. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam nolima. Aslo. Bo'ldi, rahmat. Azoblash xizmatim. Xo'rlov o'tsa shunday. Men o'z mashinam o'zim yomon ko'rib qoldim. Endi aka, mazlumga yaxshi aytaman lekin. Ishlayotgan narsada xalq chiqimini qoldirib qo'ymang, jonim. Nota bilan shartnoma qilgan ekansiz, sen menga demaysan, men senga dedim. Degan, men sizga yaxshi aytdim. Bu siqilma emas, kuylama, umuman jim o'tir degan so'zlarni qilyapsiz. Aka bitta aytib bering-o'zi. Sizga yaxshi aytdim solishtirgan. Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, ko'p uchrar yo'lingda yaxshi-yu yomon ham. İzlesang topilar har mushkulga iloj, gar zamonga boqmasang boqmas zamon ham. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam, bizdanam, zo'rdanam qolar bu dunyo. Kamdanam, ko'pdanam, kengdanam, tordanam, yo'qdanam, bordanam qidirma xato. Kundanam, tundanam, tongdanam, shomdanam, oydanam, yildanam nolima. Aslo balodan, qazodan, dardi bedavodan, huzursiz xatodan nasrasin Xudo. Aka, lekin ben yaxshi aytdim.